Assalomu alaykum hurmatli xaridorlarimiz va obunachilarimiz va Behruz O'zbek obunachilari. Mana bugun sizlarga Tashkent Motors Jak rasmiy dilleridan chiroyli qilib Jak Sunray'larimiz haqida to'liq ma'lumotini berib o'taman. Hozirda ko'pchilikni qiziqtirgan narsa bu mashinani to'liq olganimizdan keyin qancha muddatda chiqadi va qanday xarid qilsak bo'ladi. Hammasini videoni oxirigacha ko'rsanglar, batafsil ma'lumotini beraman. Hozir bu mashinamiz Nukusga ketyapti. Qanday qilib metanni o'rnatilayotganlari, qanaqa propan tushadi va necha pulga qo'yib beriladi, garantiyasi qanaqa, hammasini batafsil ma'lumotini beraman. Faqat videoni oxirigacha ko'rib, Behruz O'zbek kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Avvalambor hammalarga yaxshi kunlik nasib qilsin. Bu mashinamizning narxlari yo'q, hammasini to'liq 100% ma'lumotini beraman. Hozir telefonni o'zim olib, sizlarga ichki salonlari bormi, hammasini cho'tki qilib ma'lumotini beraman. Avvalambor nomerimni aytib ketaman. Nomerimni yozib qoldiraman. Xudo xolisa men bilan shu nomerga aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, videoni o'zim olib boshlayman. Aka, rahmat sizga ham. Xo'p, hurmatli xaridorlarimiz, avvalambor hammalarga yaxshi kunlik nasib qilsin. Behruz O'zbek kanaliga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hozirda bu mashinamiz ko'pchilik qiziqtiryapti. Jak Sunray oldin 21 talik bo'lardi. Hozir bu mashinamiz 16 talik. Hozir bu servisda turibdi. Servisimizda metan ustanovka qilinyapti. Ko'rib turibsizlar qanaqa akkuratni qilib ishlashadi. Oldilarini yopib, cho'tki qilib metallarni ustanovka qilib beryapti. Bu mashinamiz Nukusga ketyapti. Ichki salonlari 21 talik bilan bir xil, bu 16 talik. Chunki orqada ikkita stenasini olib tashalgan. Oldinga qaraganda narxlari ham ancha arzon chiqyapti. Ko'rib turibsizlar, rullarimiz gidravlika kuchaytirilgan rul bo'ladi. Zavodskiy ekranlari ko'rib turibsizlar, mijozim o'zimizning zapchast do'konlardan ko'rsataman hali. Polnik poliklarni ham o'zimiz zapchast do'kondan oldi va undan tashqari Nukusga mijozlarimiz oldin olgan mijozlarimiz kalotka kerak deydi. Chunki buni kalotkasi tez ketib qolar ekan, bizani yo'llarga bosganimiz uchun deb hozir mijozlarimiz o'zimizdan kalotkada ham xarid qildi. Xo'p, bilasizlar, hozir akkumulyator o'chganligi sababli bu chiqmayapti, o'zimda chiqib turadi. Mana Jak Sunray o'sha 21 talikning o'zi, faqat bu 16 taligi. Mana tepasida monitorlari ham bor. 16 kishilik mana. Ko'rib turibsizlar. Bu mashinaga qaranglar, shunday narsa bo'ldi. Men uni ochiq oydin aytaman sizlarga. Mana orqa sidenlardan ko'rib turibsizlar. 16 kishilik bo'ldi. Mashinamiz, Jak Sunray'miz. Ko'p mijozlarimiz aytishi mumkin, necha kunda chiqadi to'liq qilsa. Hozir davlat tomonidan kirganligi uchun kamida 2 oy kutilyapti va undan tashqari qo'sh balon ko'rib turibsizlar orqa, lekin hozir yakka balonligi kelyapti. Faqat yakka balonni chiqargan bundan keyin. Hali 100% narsa emas, endi ko'pchilik shunday deb aytibdi, chunki narxidan ham skidka bo'lgan 403 million 200 edi mashinaning tan narxi. Hozirda yakka balon bo'lib kelganligi sababli 16 o'rindiqli bo'ladi. 397 millionga chiqyapti bu mashinamiz. Jak Sunray. Kimdir xarid qilmoqchi bo'lsa, shoshilmasdan men pastki nomerimni qoldiraman. 90li 988 7100. Shu nomerga aloqaga chiqsanglar, xudo xolisa chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Bunga to'liq qilganingizda 2 oy rangisalarni olinglar. Chunki zavod menga bu mashinamizni bir haftada chiqadi deb aytilgan edi. Lekin shartnomada pashta 2 hafta, 2 oyga ko'rsatib qo'yilgan edi. Bu mashinamizdan kutgani sababi mijozga bizdan 1 hafta deganmiz. Men o'zim shaxsan bir hafta deganman, lekin mijoz 3 oy kutdi bu mashinani. Bu narsani ochiq oydin aytaman. Mijozga ming bor rahmat, chunki tushungani uchun bizani ham. Undan tashqari buni to'liq qilasizlar-ku, buni promoy zavod shotiga to'liq qilasizlar. Через bank orqali bo'ladi to'lovlari. Ya'ni hech qanaqa bir mashinistlik yoki unaqa narsalar yo'q. To'lov qilgandan keyin 100% mashinalarni olasizlar. Hammasi dokumentalniy bo'ladi. Mana 1 kunda, 2 kunda chiqazib beraman, to'lov qiling deganlarga ishonmanglar, lekin hozirda vaziyat shunday. Men xohlasanglar men bu videoni zapchast do'konimga ham qo'shaman va undan tashqari mijozim chiqib ketayotganlarni ham qo'shib sizlarga ko'rsataman. Hozir o'zimizning servisda 1 yil 50 ming probeg garantiya beryapti. Mana metan ustanovka jarayoni. Sizlar bilan millat, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy bismillah, hazırlık. Yaxshimisiz? Mana bizning bosh ustamiz bular. Mana garantiyali qilib 1 yil 50 ming probeg garantiyasi bilan qo'yib beryapti. Nechtalik qo'yingiz nazarlarga? Mashinamizga aka 3 ta 60 talik balon, bittasi shofirning orqa tomoniga. Xudo xolasa idealni qilib, tepani teshmasdan
Kronштeyinni svarka qilib, chiroyli qilib, uголник bilan qalin lentalarda, boltugaykalarda chiroyli qilib uстановка qilyapmiz, xudo xolasa. Teshilmayapti mashina. Tepasi teshilmaydi, tagidan o'zimiz Kronштейnni o'zini mashinani ramasiga svarka qilib, chiroyli qilib, shivellerlar berib, usulit qilib, o'shanga qotiramiz gaz ballonni Kronштейnlarga. Baquvvat bo'ladi, bunisiga 100% xudo xolasa. Ancha-muncha joyda ham bunaqa qilmasa kerak. Chiroyli qilib uстановка qilib beramiz. Bu mashinamizga orqa tomonni ham ko'rsatsangiz agar, bu yoqda ko'rishlaringiz mumkin. Ikkita 30 talik orqa tomoniga, ikkita 60 talik orqa tomoniga. 4 ta gaz ballon, bitta gaz ballon u yoqda. Общий 5 ta gaz ballon bo'ladi. Xo'sh. Bu nechta dedingiz? Qalin lentalar. Bu ikkita 30 talik aka. Mana bu ikkita 60 talik. 12 boltugaykalardan aka. Tepasiga polni shivellerlar varid qilib, shivellerga qotirganmiz gaz ballonni aka. Umuman mustahkamligi bo'yicha 100% kafolat beramiz aka. Gaz ballon chiroyli bo'lib joylashgan aka. Qimirlab ertaga gaz qo'yib borib ballon aylanib ketib, bunaqa holatlar bo'lmaydi. 100% unisiga garantiya beramiz. Oldilariga keladigan bo'lsa agar, xo'sh, oldi tomoniga keladigan bo'lsa agar, mashinamiz Jackson Ray bilmaganlarga ma'lumot o'rnida 2 litrlik turbina motor bo'ladi. Turbina bo'lishiga qaramasdan bunga original zapchastlar bilan chiroyli qilib mana высокоскоростной injektorlar Polshadan Fagumit shlankalar. Metan bo'lsa ham bizda Fagumit shlankalardan polni qurib ketmaydi, gazni hidini chiqarmaydi, o'tishga bermaydi. Reduktorlari mana chiroyli qilib joylashtirganmiz. İtalyanskiy reduktorimiz bo'ladi. Miyasi ham Polshadan original. Bizda dublikat yoki Xitoy zapchast ishlatmaymiz. Orqasiga variator bilan uстановка qilib berganmiz. Ko'rishlaringiz mumkin, qani yuvelirni bo'lgan, chiroyli bo'lganda, misol zapravishlar bu yoqda. Hammasi xudo xolasa chiroyli qilib, akkuratni qilib. Akkuratni qilib. Simpom chiqqan joylar. Mashinamiz xudo xolasa aka, bitta zapravka bilan shaharning ichida 300 km, dalnida 350 km oshiqroq yurib beradi. Tortishlari xudo xolasa 80 benzindan ancha yaxshiroq bo'ladi. 92 benzin bilan pashta bir xil yurib beradi. Tortishlaridan, ishlashlaridan muammo bo'lmaydi. Motoriga ham qo'ygan zapchastlarimizga ham 1 yil 50 ming kilometr kafolat beramiz aka. Xudo xolasa chiroyli qilib ishlarni bitirib beramiz. Nazirlik, men buni o'zim shaxsan YouTube kanalimda qo'yaman. Misol uchun necha pulga qo'yib beryapsiz? Hamma narsa ochiq bo'lsin, o'shanga qarab mijozlarimiz ham agar qo'ydirmoqchi bo'lsanglar, shunday original zapchastlar bilan garantiyali qo'ydirmoqchi bo'lsanglar, именно shotdan akkuratni qo'ydirmoqchi bo'lsanglar, narxini ham aytib ketaymi? Narxi aka to'g'risi zapchastga qarab o'ynashi mumkin. Vaqt hozirgi kecha kunduzga aka 5 ta gaz ballon bilan 3 ta 60 talik, 2 ta 30 talik bilan original zapchastlarda 20 million so'mga chiqarib beryapmiz. Variatorlar bilan xudo xolasa shunaqa narxga chiqadi aka. Xudo xolasa ishimizga garantiya beramiz zapchastlariga. Propan bo'ladigan bo'lsa aka bu. Bularga propan ancha-muncha odam qo'ydirmaydi. Agar qo'ydiradigan bo'lsalar ham propan taxminan 8 million atrofiga chiqadi. 8 million atrofiga chiqadi. 90 talik ballon. 90 talik. Propan necha kilometr yuradi aka? Propan 90 talik ballon bilan bularga aka 500 kilometrdan 600 kilometrgacha yurib beradi. 500 kilometrdan 600. Bemalol. Nazirlik, rahmat aka. Mana promo ustamiz o'zini yonlariga kelib, topshirayotgan mashina ham meni o'zim mijozimniki, Jackson Ray. Hozir men chiqib ketayotgan tomonlarini ham ko'rsataman sizlarga. Xudo xolisa mijozlarimiz o'zlaridan ham ozgina ma'lumot olib, xudo xolisa zapchast do'konlarimizni ham ko'rsataman. Yana bitta narsani qo'shimcha qilib o'taylik. Keting aka. Bu mashinaga haydagan odamlar biladi, gaz metan qo'ygandan keyin propanda zo'r ishlaydi, motor turbinaligi hisobiga siltab ishlaydi, metanda yaxshi tortmaydi. O'zi odam to'la bo'lsa agar mashina siltab, tortmasdan shunaqa qilib yuradi. Bunga xudo xolasa variatorlar bilan uстановка qilib berganmiz. Tortishlari xudo xolasa 92 benzin bilan pashta bir xil bo'ladi. Tortishidan, gazdan, anaqasidan, оборотidan umuman muammo bo'lmaydi. Yo'q. Mijozim o'zlari ham kelib qoldi Ruslan aka. Hozir qanday kutganligi, qanday to'lov bo'lganligi haqida hammasini ma'lumotini beradi. Mana pul promoy Nukusdan kelishdi. Avvalambor assalomu alaykum. Ruslan aka. Charchamasizmi aka? Yaxshi. Nukusdan keldingiz aka. Alloh Nukusdan keldik. Aloqaga chiqdingiz menga. Sizga bir to'lov qilsiz bir haftada chiqarib dedim aka. Necha oy kutdingiz Ruslan aka? Ochiq bo'lsa hamma narsa. Oktyabrning 28-inde yazıldım, shot taxsis aldım. 100% to'ladik. Endi kecha 13-yanvar kuni oldik. Pashti 2 oydan oshdi, 3 oyga yaqin bo'ldi, to'g'rimi aka? 2 oy. O'zi boshida bularga ham bir haftada chiqadi deb to'lov qildirganmiz, chunki o'sha paytda vaziyat shunaqa edi. Misol uchun u paytda qora emas, oq dogovor yopiq edi. O'shaning uchun bularga qora qildirdik. Ko'rib turganda endi hozir dogovor ikkilasiga ham ochiq, faqat to'lov qilmoqchi bo'lsanglar
2 oy ransiyalarni olasizlar va undan tashqari aytganimdek qo'sh balonligi hozirda yo'q. Oxirgisini mana bularga topshirdik. Zavod bo'yicha bu narsa. Tak, undan keyin Ruslan aka o'zimizda metallarni o'rnatyapsiz. Ha, metallar. Xudo xolisa. Yaxshilab ishlayotir moshni. 20 million dedi. Yaxshi zapchasi bilan qo'yib berasizmi aka? Qo'yyaptimi o'zidan? Yaxshisini qo'yib O'zimni. yaxshi. Ochun yo'qda ham so'ch narxi arzon bo'lishi mumkin so'zda ham. Sizga aytdi 15-16 million dedi, biroq shu yoqqa setib ketaymi baratada. Shu narsani aytmoqchiman aka. Misol uchun ko'p mijozlarimiz hozir 2 oy kutishga bir xil qo'rqadi-da, chunki mashinniklik ko'p aka. Siz to'lov qilgan joyingiz aka ishonchli ekanmi? Ya'ni mashinangiz berildimi? Как положено cheklar bilan oldingizmi to'lov qilganingiz haqida? Через bank orqali bo'ldi misol uchun. Mashinani o'zi zavodda ko'rdingiz, to'g'rimi? Zavodda ko'rdim barvaqt. Zavoddan o'zingiz olib keldingizmi turgan mashinani aka? O'z birov qilganiga qaradim. Mana o'zlari qoradida zavodda o'zida o'zi bir dona bor edi, ko'rgan bo'lsangiz aka. Necha mingta mashinalar bor. Lekin Jacksonridan bir dona turgan edi. Ana shuni ham Ruslan akamlarga Xudo xolis nasib qilgan ekan, shu kun olib chiqib ketishyapti. Aka bundan ham zo'rlar nasib qilsa Xudo xolisa. Rahmat. Yana xizmatli bo'lsa o'zimga chiqarasizlar. Ming bor uzr aka. Sizni ham Xudo xolisa birinchi qilamiz edi. Alhamdulillah. Xudo xolisa. Oladiganlar bo'lsa mana bemalol aloqaga chiqaveringlar. Bo'ldi aka. Rahmat. So'raganlarga mana bu tomonimizda ham zapchast do'kon bor. Hozir narigi tomondan ham ko'rsatdim. Mana bu yog'imiz restoran, so'lchi metan propanlarni o'rnatayotganda bemalol ichkariga kirib ovqatlanib tursanglar ham bo'ladi. Hech narsani yashirish yoki boshqa narsa yo'q. Hammasini ochiq oydin ko'rsataman sizlarga. Mana bu yoqda ham zapchast do'konimiz bor, ko'rib turibsizlar. Bu yoqda bemalol ovqatlanib, yosh bolalar bo'lsa o'ynab tursa bo'ladi. Mana zapchast do'konni ham ko'rsatay mana. Kichkina do'kon emas bu yerda. Ko'rsatgan kichik do'konimiz ham juda katta do'kon. Buni bu yerda Jacksonrining hamma narsasini topsanglar bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar. Shotlarni olib ketib, odamni sotishadi aka. Orqada qarib turibdi, ko'rib turgan bo'lsanglar. Juda katta. Behruz O'zbek kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Kimdir zapchast kerak bo'lsa, Jacklardan aloqaga chiqarasizlar, bemalol mana. Orqa tomondan ko'rasizlar, hech kim bunday qilib sizlarga video qilib ko'rsatib bermaydi akalar. Kech bo'lishiga qaramasdan metallari Xudoga shukr ustanovka bo'ldi. Mana regulovkalarni ham qilib beryapti, hozir mijozim chiqib ketadi Xudoga shukr. Metallarni ham amallab buyurtirib, regulovkalarni qilib mana chiqazaryapti. Bilasizlar, ko'p joyda metalni o'chirdi. Mana shunaqa bilinmayapti qo'yilgan. Ko'rasizlar, egilib qaraganda ko'ryapti. Qo'yilgan. Ya'ni ancha balandroq bo'lib turibdi. O'sha odam ortib yamalardan o'tganda ham tegmaydi. Jacksonri. Hammalarga yaxshilik nasib qilsa. Bitib qoldimi aka ish? Yo'q. Buni regulovkalar qilamadi. Xudo xolis chiqib ketadi. Servisimiz boshqalari o'zlari ko'chada polniy Ruslan akamga regulovka qildirgani tashqariga olib chiqib minib ko'rishadi. Tezliklarni o'lchab, o'shanga qarab yuksalarida biza. Mashina mana gazda ketyapti. Qalay Ruslan aka, yurish yaxshimi? Gazda? Benzin bilan bir xil bo'ldimi aka? Ya Allah bismillah. Hozir regulovkalarni qilib akalar bilan bilan ketishadi uyga. Shu bilan videoni ham tugataman. Hozir yana bitta chiqib ketayotganini olib qo'yaman. Metallarni uстановка qilib, regulovkalarni qilib, Xudoga shukr, men rozi bo'lib chiqib ketyapti mijozim. Kutganiga arzidi, lekin haqiqatdan mana yaxshi tinig'ini oldi va xizmatlari ham zo'r bo'ldi degan umiddaman. Kimgadir shu mashinadan kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqinglar. Shaxsan o'zim Behruzman. Bemalol chiroyli xizmatlarni qilib beraman. O'zimning kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir chiqayotganda ham bitta olaman. Mana hali ham gazovkamiz cho'tka qilib ishlarni bitirib beryapti. Kuraslar ham qanaqa baland qilib qo'yildi. Qanaqa cho'tka qilib qo'yilganini qaranglar. Undan tashqari shu yon tomonga ham qo'yganman. Bitta. Bemalol xizmat bo'lsa telefon qilaverasiz aka. Bo'lmasa aka. Apkatkadan chiqaversa yana ham qilib ketaveradi. Amaliga yaxshilik nasib qilsin, xizmatlarni qilib berish menga ham nasib qilsin. Shunga rozi bo'lib chiqib ketsa, mijozga ham mijoz kiraveradi. Aka,
Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, xizmat bo'lsin aka. Rahmat. Aka, yaxshi kunlarda ko'rishaylik, xizmat bo'lsin qilasiz. Aka, charchamang. Sizlarga nasib qilsin. Aka, yo'lingiz ochiq bo'lsin. O'z ehtiyot qiling. Xudoga shukr. Videoni oxirigacha ham ko'ringlar, chunki ko'rishga arzigulik video bo'ldi. Har kuni video chiqarsam ham, bir oyda bir marta shunday video chiqarsam ham menimcha zo'r bo'lsa kerak. Videomiz oxiriga ham keldik. Xo'p, Behruz O'zbek kanaliga obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Hammangizga shunday yaxshi bo'lishini nasib qilsin. Yaxshi yetib olinglar aka, yo'lingiz ochiq bo'lsin. Mana ketdi. Xizmatlarni chiroyli qilib berdim. Metallarni o'rnatib, mana xudoga shu regirovkalarni qilib chiqib ketishdi. Hammangizga yaxshi yo'lga nasib qilsin. Amin. Allohu akbar, yaxshi kunlarga minsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.